2011 ekan yili birinchi payisa. Qancha yurdi bu? Bozor qancha qildi aka? 5.5 kicha o'tib berasiz. Bu so'rangan obunachilarimiz uchun Cobalt avtomobili 2020 yilda ishlab chiqarilgan GK2 Swift. Gaz quyib minsa bo'ldi. Gazi bor, quyish shart. Quyish shart bor. Buguncha quyish shart bor. Ajdosh berasiz aka? Davrasiz beraveramizmi? So'rangan obunachilarimiz uchun Malibu avtomobili 2015 yilda ishlab chiqarilgan oxirgilaridan rangi. Kraskasi tozadir aka? Kraska bor petnalari. Qaytada? 120 ming. 50% kraskasi bor. 50% kraskasi bor. 52 nazamasga berishmagan. Bizda yo'q. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat uz admini Yusufjon. Do'stlar, bugun Farg'ona mashina bozoriga juda kechroq yetib keldim. Gazni o'chirib qolib ketganim sababli videoni ko'ringlar. Kruz so'ragan akalarimizga Kruz avtomobili, Lacetti, Cobalt ko'rsatganmiz, jendralarimiz bor. Videolar ko'rib, kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib, like bosishni unutmaylik. Musofirda yurgan akalarimizga Xudo sabr toqat bersin. Xudo xolasa videolarimiz zo'r chiqdi. Qanunda videolarimizni boshladik. Chevrolet Cruze qidirgan akamiz uchun mana Chevrolet Cruze avtomobili 9-10 yil ekan. 2009-10 yil, rangi oppoq. Mexanikasi ekan. Qancha yurdi? 175 ming. 175 ming dehqonchilik aka o'zingizniki. O'zlaridan ekan. Xo'p. O'zlarining nomida baloni o'rtacha ekan. Qancha yurdi dedingiz? 175 ming. 175 ming. Yukimiz yo'q. Xo'p. Chexol bo'lak qildirdingiz. Afishkalarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz, bak upravleniyamiz, stoygalar chexol bo'lak qildirishibdi, ko'prilar tashlashibdi. Sizning chexollari barimiz yo'q, mexanika va sistemamiz radnoy. Salon holati yaxshi tana holda turibdi. Ko'rishimiz mumkin. Mashinamiz yaxshi. Tana holda turibdi. Xo'p. Aka kraskasi qanaqa? Toza. Hech turamiz. Petno rektovka ham bor, bitta orqada. Bitta ikkita orqada bor, yengil. Mana ular. Endi bular padrovkada yo'q bo'lib ketsa kerak ekan. Ha, shunday mana. Mana bu. Ket aytgan yaxshi. Aha. Mana bitta bor. Mana ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Ha, do'stlar, ichiga o'tmagan ekan. Mana benzin yurgan, metan qo'ydim aka, 2 kilo. 100 talik temir metanimiz. 2 yil oldin metan qo'ydingiz. 2 yil bo'ldi xolos ekan. Xo'p, zapaskasi qayerda? Zapaskasi yo'q. Yo'q. Zavoddan zavaskga berishmagan. Bizda yo'q. Hadoylari joyida aka. Minish kerak xolos. Agregat qo'yganman endi. Yo'q. Ha, motorlar ochib ko'ramiz. 1.8 litrdanmi? 1.8 motorimiz, akkumulyatorimiz, gidravlika, ABS. Erdektorimiz, kansanlari bor. Motor yog'yamaydi aka. Xijolat qilmaydi. Minish kerak xolos. Lotchik kerak. Aka, puli qo'yganmi, kalotkalar qo'yib ketgan ekan mashinani. Hammasini to'g'irlab qo'yibsiz aka, bozorga tayyorlab. Puli qancha aka? 8 ming deyapsiz aka. 8 demi aka. To'g'risi aka, 6.5 ga ham ko'rganman. Tad o'g'il bolaga boshqa rangini. Naqd pul 6.5 mana. Yo'q, yo'q aka. Ha, mana. Baraka. Kelishamiz aka, naqd ko'rsin, ko'rishamizmi uni? Bo'pti, bankda ishlatadimi? Bankda. Farona xatini boshlasizdingiz? 6.5 aka. 6.5 aka. Xo'p, barterga olib olmadim deb o'yga? Yo'q. Faqat pulga ishlatadi. Bank qilaylik o'zi, bir kunda ishlatadi. Bank ham naqd ekan. Men ham bank ham naqd, to'g'ri, so'mda ham pulni, to'g'rimi? Kam bo'lsa ham shashli ham o'qadi aka. Xo'p, aka, ustida tekshirtira notarisi bu sanaymiz. Telefon raqamingiz 91lik. 91lik. 680. 680. 00. 00. 71. 71 aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. Lacetti so'ragan kanalimiz shu mana Lacetti avtomobili 2011 yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi paysa aka. Mexanika. Xo'p, motorlar ochib qo'yishibdi, qancha yurdi? Birinchi paysa qancha yurdi? 120 ming. 50% kraskasi bor. 50% kraskasi bor. 52 mi? Yo'q, 50%. 50%. 1.8 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holda. Kondisionerimiz, reduktorimiz mana O'zbekistonniki ekan, tayda turibdi. Mana do'stlar. Ko'rishimiz mumkin. Eshiklar shumka ekan aka. Eshiklar shumka ekan. Ashkalarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz, bak upravleniyamiz, stoykalar chiqol poli kovri tashalgan. Sizga chiqol taqilgan barimiz. Mexanika va sistemamiz radnoy. Tablomiz, salon holati yaxshi, tana holda turibdi. Ashkalari ham yaxshi ekan. Ichlari yaxshi tana ekan. Xo'p. Bagajni ochdik.
Aka oldi orqa butuna qo'rg'asi 50% kraska o'lgani bilan. Ichiga o'tmagan. Yengil, xo'p. Uzr aka. Xo'p. Sensorlarimiz, zadnyit kameramiz yo'q. 100 termometrimiz. Zapaskasi undan, zavodskoy shunga. Bo'ldi, hozir 1 minut. Sani ham olaman qo'sh. Mana do'stlar, ko'rishimiz mumkin. Aka buni doktor menganmi? Yarmi yo'q odam menga. Yarmi yo'q odam. Xo'p. Puli qancha buni? Buni puli? Ha. 7000 dan kam beramiz. 7000 dan kam beramiz. Qancha qildi bozor? Bozor 6 qilishdi. 6 qilishdi. Naq pulga. 6 ga. Yo'q, 64 larga beramiz naq pulga. E, 6 beringlar naq pul. Musofirlar uchun o'ting aka. 6 ga traktor beryapti. Chet elda yurganlarga. Traktor beryapti 28. Yer haydasa bo'ladimda aka, bunda rasxod yo'q aka tana. Xo'p. Aka, bankda ish bitadi. Oldin oldini oldigan bor. Bankda ish bitadi. Bankda ish bitadi. Naqd pul faqat. 64 ga beramiz. Ha, bo'pti, naqd pulga bitadimi, variant ham bor. Yo'q, variant yo'q. Faqat naqd pul. Xo'p, ustida deshetra narxini bizanamiz. Ustaga nimasini ko'rsatasiz? 50% kraska deyapman. Ha, bo'pti, yana bir qator ko'rsatsak bo'ladimi? Xo'p, rozisiz. Telefon raqamingiz? Meniki bas, kamol. Ayting. 630 91li 630 7903 7903. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Vesta Cross qidirgan obunachilarimiz uchun Lada Vesta Cross avtomobili 2019-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oppoq. 15 ming yurdi desa aka? 15 ming. 15 ming yurdi. Baloni yangi ekan. Xo'p, kraskasi tozadir aka? Kraska bor petnalar. Qaytadan? Eshiklardan, shofir eshiklardan. Oldi orqamiz butun. Ichiga o'tmagan aka. Yengil petna retovka. Xo'p. Yana bir qator. Ustiga teshirtirib olaveramiz do'stlar. Ashkalarimiz yaxshi holda turibdi. Podyomlarimiz. Ovoz o'chib tursin bir minutga. Ashkalarimiz yaxshi holda. Xo'p, chuqur bo'lay qilmay, kovri tashlashdi. Sizdan chuqur zavodskoy koja. Barimiz, mexanika, sizdan bagrejlarimiz va avtomat korobka ekan do'stlar. Ko'rishimiz mumkin, avtomat tizimlari radnoy. Salonlari tana holda turibdi. Kapot bilan bagajni ochib bering endi. Bagaj orqada. Ey, kapot, kapotni bosing. Sensorizatorlarimiz bor. Benzinni yurishsa aka, benzinni yurishsin. Mana do'stlar. Ko'rishimiz mumkin. Yana bitta qatori bor buni mana. Zavodskasi 3-30 lariga gaz qo'ysa bo'ladi endi unga. 30 lik gaz qo'yib, bu orqada sizlar ham ko'tariladi aka. 7 o'rindiqli bo'ladi, 6mi 7 o'rindiq. Yo'q, yo'q, o'sha 5 o'rindiqli. 5 o'rindiqlik. Ha, bo'lsa sig'imi katta ekanda bagajda aka. Men o'ylab o'rnasa siz yana o'ylayapman. Alo. Yo'q, uni ko'rsatdim. Uchalasini ham ko'rsatdim, uchala yashaydi. Xo'p. Aka, bu o'zingizga tirichilik bo'lsa, davrasi berasiz. Endi sizni Qo'qon shahrining mashinasi. Firma nomi. Xo'p. 18 16 18 akkumulyatorlarimiz, gidravlik ABS konsollarimiz. Aka, buni kutyovka bilan minib tursak bo'laveradimi o'tkizganimizcha? Kutyovka bilan minib tursak bo'laveradi aka. Xohlasanglar bir umr minishaveradi. 18 da motori? 18 da Renault motori. Renault motori. Xo'p aka. Buni ha. Vesta Cross puli qancha? 12.5 kelishamiz. Bankda ish bitadimi? Bitadi. Qancha qildi bozor aka, so'ramasan? 10 da atrof. 10 da atrofda qilishdi. Naqd pulga bitadimi unga? Bitadi. 90 lik nomeri bor. 90 lik? 570. 570? 1663. 1663. Aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. So'ragan obunachilarimiz uchun Malibu avtomobili 2015-yilda ishlab chiqarilgan, oxirgilaridan rangi oppoq, ikkinchi paysa mexanika. Balonlari yaxshi. Qancha yurdi dedingiz? 67 ming. 67 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Yengil. Ichiga o'tmagan-a tog'a. O'zingizniki dehqonchilik? Dehqonchilik. Farg'ona qaytar mashinasi? Shahardagi. Xo'p, avtomobillarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz. Yurishimizga laminatlargacha yetishmayapti. Xo'p. Bakovralarimiz, stolkalarimiz chuqur poli qilinmagan. Ko'ringlar tashab qo'yishdi. Sizning chuqurlari zavodskoy koja barimiz. Xo'p, mexanika va sistemamiz radnoy. Xo'p, salon holati yaxshi. Ularni
Ama o zahide iken video registratör geçe. Bora iken. Hop. Ne oldu emirler geçe geçme hapsa bunu toga. Hemen o zahide iken lükümüz. Bana dostlar bor. Orka bir kanattaki rastgelesi bor diye şey yaptı. Toga bunu devirez kılıramız mı? Yaxshi odam bo'lsa, men tursa biror vaqt qizib olganmizcha pulimiz yetmay qolsa. Xo'p. Zadnit kameramiz bor, sensorlarimiz o'rnida. Xo'p, gaz qo'yganmizmi? Gaz bor. 100 tali? 100 tali temir metanimiz. Zapaskasi tushmayapti, zavodski shunki. Davom qilish dam krati, aptechkagina shishlari bor. Xo'p. Qaysi mashxonadan kirasan, Aristo? Bu tomon dedi. Motor xadoyda rasxoti yo'q. Zorat qilmaydi. Minsa bo'ldi, gazini qo'yib. Xo'p. 2 to'rlidanmi? Kapotni ochdim. Xo'p. 2 to'r avtomobil motorimiz, do'stlar, konditsionerlarimiz, 4-chi pokoleniya reduktorimiz, italyanskiy akkumulyatorlarimiz ham yo'q joyda. Yog' yemaydi, tog'a. Gidravlik ABS konditsioner. Sizga abagrev yo'q-a bularda? Yo'q. Yo'q. Xo'p. Pulu qancha bunaki? 15 ming. 15 ming demin. Jichchi yo'lda qiling. Yo'lda beramiz. Bir 14-13 kishimiz bitadimi? Naq pulga. Plus shatr sana beradi, o'tkazib berasiz. Meni yeb ketadi. Xudo xolasi. Bizlar dehqonchilar ekan. Endi eski narxda olgansizlar-da, to'g'rimi? O'sha boshda chiqqan. Birinchi egasi o'zingizmi, tog'a? Boshda olib menilgan ekan o'zlariniki. Xo'p, barterga yo'li bormi deb o'lgan? Yo pul zarilmi? Pul zaril. Pul zaril. Bank hisob bo'laradimi 10 ming puli borga? Bankda ishimiz bitaveradi. Xo'p, do'stlar. Bankda ishimizni biz bitaverar ekan, 15 Malibu anchadan vaqti bozorga chiqmagan. Video registratorlarga qo'shib beramiz. Hamma yo'q qo'shib beradi. Shu turishi, shu turishi ketadi. Shu turishi. Xo'p, bankda ishimiz bitar ekan, do'stlar, ustiga tekshirtirib, notarisga bo'sanaveramiz-a, tog'a. Bo'laveradi. Bitta joyda bor dedingiz, endi bir qatini tekshirtirib olamiz-a. Bo'laveradi. Ko'ngil xotirjamligi uchun. Xo'p, barterga yo'l yo'q ekan, naqd pul bankda ishimiz bitadi. Telefon raqamingiz 659 91 659 4407 4407. Bozoringiz bersin, katta rahmat. Sizga obunachilarimiz uchun Cobalt avtomobili 2014-yilda ishlab chiqarilgan, navorotlari bilan 119 ming yur dedingiz-a. Ikkinchi faizsa. Kraskasi qanaqa? Ikkita petnosi bor. Qo'qondikimi mashinaki? Yo'q, Farg'onaniki. Xo'p, avtomobillarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz, bak upravleniyamiz. Stolgalarimiz nikilla qarab qo'yishibdi. Chiqib o'lik qilinmagan, kovri tashalgan. Sizning chiqqonlari zavodskoy. Barimiz, mexanik, avtosistemamiz radnoy. Tavlomiz, salon holati yaxshi. Tini qoldirdi, fardalaylik qo'yishibdi. Aka mashina dehqonchilikmi? O'ziki aka. Xo'p, bagajni ochib berasiz aka. Davlaringiz beraveramizmi? Xo'p, 90 tali temir metanimiz. Zapaskasi yangi turibdi. Balon kirish dam krati bor. Zapaskasini tushirmasdan keyin. Xo'p, ko'rishimiz mumkin, do'stlar. Oshnamizga tanaqa ekan. Motor xadoylari yaxshidir aka, rasxoti yo'q. Minsa bo'ldi aka, gaz qo'yib. Xo'p, 1.5 motorimiz, 4-chi pokoleniya reduktorimiz, akkumulyatorlarimiz. Xo'p, konditsionerlari bor. Bu aka 2 yevro ekanda mashinamiz. Puli qancha aka? 77 ga beraman. 77 ga bermaysiz. Tepasiga yursak bitadi. 8 ga boradimi? Yetar yetmas. Yetar yetmas. Bitta ikkita bilan o'ylab ketamiz. Xudo xolasa. Xo'p, aka bankda ishimiz bitadimi? Yetmaganiga? Variantgacha. Yo'q, variant yo'q. Naqd pulga ish bitadi. Barterga yo'li bormi deb o'ylagan? Yo'q. Faqat pulga ishimiz bitadi. Ustiga tekshirtirib, notarisga bo'sanaymiz. Bo'laveradi aka, Farg'ona shahrining mashinasi. Telefon raqamingiz 93lik. 93lik? 984-73-73. 984-73-73. Aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. Bitta Lacetti avtomobilimiz, aziz do'stlar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi paysa aka yo ikkimi? Bir. Xo'p. 300 qancha yur dedingiz? 347 ming yurgan, rangi oppoq. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi oldi kapot bilan oq qanatida. Kapotda qanatda yengil aka, ichiga o'tmagan. Yo'q, o'tmagan. To'g'ramiz butun. Xo'p. Eshiklar shunga ekan aka?
Abşikalarımız, yaxshi holda podyomlarımız, bako problemlarımız, stoykamız, polga chuqur bo'lib qilinmagan, ko'vri tashalgan. Sizga chuqur taqilgan barimiz. Mexanik avtomobil sistemamiz, radnoy. Tablo holati. Salonlarımız yaxshi holda turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Tamomlar yaxshi. Qanaqa ekan? Paralarimiz joyida, sabochoylarimiz yaxshi. Balon ham yaxshi ekan aka. Zanit kameramiz, sensor datchiklarimiz yo'q. Xo'p, 100 ta temir metanimiz. Zapaskasi undan zavod suchumka. Aka, o'tib ketib olamanmi? Bosh qanotda ekan bitta kraskasi. 120 ta bo'ldi mashina. Bermet aka. Ha, aka. Do'stlar. 1.8 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz, reduktorimiz O'zbekistonniki. Konsaylarimiz bor. Hamma yo'q joyda aka. Yog' yemaydi. Gaz quyib minsa bo'ldi. Gazi bor, quyish shart bo'ldi. Quyish shart bo'ldi. Buguncha quyish shart bo'ldi. Sirozi minsa bo'laveradi. Aka, buni puli qancha? Buni aka 7000 so'rayapti. 7000 so'rayapti. Qancha qildi bozor aka, so'ramasa? Hali suvda bo'lgan ayollar. 6 ga naqd kelishimiz bitadimi aka? Bitmaydi. Jichapcha bilan bitib ketadimi? 6,5 ming naqdga beriladi. 6,5 ming naqdga. Bank qilaylik bo'pti, 5 ming berib, 4 ming berib. Yo'q, bank ham qilib beriladi. Qilib beriladi aka. Variantki yo'li yo'q. Yo'q, variantki yo'q. Bir oyga qo'yib beramizmi? Bir oyga bo'lsa qo'yaveramiz. 1 ming dollarni qo'ysak bo'laveradi bir oyga aka. Davlat bilan prosta. Xo'p, ustiga tekshirtirib natarsa busanamiz. Barterga yo'li bormi? Bor. Devo kelishaveramiz. Sizga tekshirtirib natarsa busanamiz. Telefon raqamingiz 91-665-43-37. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun Cobalt avtomobili 2020 yilda ishlab chiqarilgan GK2 Swift'dagi yangi mashinamiz ekan. 17 aka bular. Yangi. Yangi qo'yilsa bo'lmaydi. Qancha yurdi? 9000. 9000 yurdi. O'zingizga dehqonchilik. Egalaridan ekan do'stlar mana. Xo'p. Abshikalarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz, bako problemlarimiz, stoykamiz chuqur bo'lib qilinmagan, ko'vri tashlab qo'yishdi. Sizdan chuqurlari yangi taqilgan barimiz. Avtomat korobka, avtomat sistemalarimiz, radnoy, peshka ishlab turibdi. Tablomiz, salon holati yaxshi. Navarot qilib menga dinaman uringan ekan sizlar aka. Uylanaman deyapsizmi endi? Yo'q, nima? Boshqa. O'zimni boshlanib beraman. Bo'ldi. Malib olmoqchisiz. Sotib olamiz. Xo'p. Bu aka Ravon brend. Ravon brend. Xo'p. 90 tali temir metani pardalari turibdi. Zapaskasi yangi turibdi. Balon kluch damkrati bor. 50 mingga parda olsa aka. Og'ir bo'lib. Xo'p. Kraskasini toza dedik-a? Kapot. Polni mi jichcha xolosmi? Yo'q, kapot o'zi polni. Polni o'zi. Xo'p. Qolgan joyi toza. Petno rektovka ham yo'q. Yo'q. Hamma yo'q, toza. Xo'p. Farg'onadan qaytadigan mashinasi bu. 6 arqadiki. Bu 2020 Ravon brendi ishlab chiqarilgan, o'zi o'zgartirganmi ularni? Yo'q, o'zi Ravon brendi. 2020 Ravon brendi. Ravon, sidinalari sidiyo. Sidina bagraf yevro, ha, yevro deysiz. Bejigar ishlab turibdi. Xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlika ADS, konsaylarimiz bor, reduktorimiz. Xo'p. Motor yog' yemaydi. Endi qancha yurdi dedingiz? 9000. 9000. Puli qancha? Puli 10,5. 10,5. Bozorimiz qancha qildi aka, so'ramasa? Har xil. Har xil. Bir 9000 orasida ishimiz bitadimi naqd pulga? Yo'q, bitmaydi. Bankda ishimiz bitadimi yetmaganiga? Bo'pti, kelishib olsak bank qilamizda. Bir 6-7 ming puli bor odam qolgan bankdan olib beradi. Bu mashinaga aka 50 million 60 milliongacha bank beradi. Bir soatda ishingiz bitadi. Prosto davrinis berasiz bu mashinaga o'z nomingizda. Prosto davrinis, ha, prosto davrinis berasiz, sizga bank olib beradi. Endi u qarzni uzib bo'lgandan keyin nomingizni nomiga o'tkazib olasiz sizdan. Bo'laveradimi, shu yo'lga o'ynaymiz. Variantki yo'li yo'q. Yo'q. Faqat naqd pulga. Devoga kelishamizmi? Barterga. Yo, Malibu bo'lsa, Malibu kelishib beramiz. Malibu 2 kelishib beramiz. Kelishib, ustidan pul ham berib berasiz. Ha, ustidan pul. Ustida tekshirtirib natarsa busanamiz. Telefon raqamingiz
653 41 18. 91'lik. 91'lik. 653 41 18. Bozga bozoringiz bersin, katta rahmat. Bitta Lacetti avtomobilimiz aziz do'stlar, mana Lacetti'lar qatoridan 2009-yilda ishlab chiqarilgan 3-poyezdli avtomat korobka rangi oppoq. Qancha yurdi aka mashinamiz? 310 ming. Baloni yaxshi ekan aka. Zimni qo'yib qo'yishibdi. Pultimiz yo'q aka. Eshiklar shunki ekan aka. Apshkalarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz, bak upravleniyamiz, stoykalarimiz polga chiqib bo'lib qilingan. Ko'ringlar tashab qo'yishibdi. Sizning chiqollari koja. Barimiz, avtomat korobkamiz, savis sistemamiz. Salon holati yaxshi tana holda turibdi. Ko'rishamiz mumkin. Xo'p. Davrimiz qilaveramizmi o'zingizki mashina? Davrimizga beraveramiz aka. Qancha yurdi dedingiz? 310 ming. Kraskasini qanaqa dedingiz? 70% bor. Oldi orqa butun qovurg'alari, ichiga o'tmagan. Uslitilada bor. Xo'p. Do'stlar, faralarimiz prosto zadniy kameramiz, sensorlarimiz yo'q. 100 tali temir metanimiz. Zapaskasi o'rnida turibdi, zapaska shunki. Balon kirish damkratlari bor aka. Davrimiz qilaveramiz aka. Motor xatovida rasxati yo'q aka. Minsa bo'ldi, gaz quyib. Parollari joyida, savachovlari. Ko'rishimiz mumkin. Xo'p, 1.8 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorlarimiz, kondensatorimiz, reduktorimiz O'zbekiston. Hamma yo'g'i joyida aka. Minsa bo'ldi. Xo'p. Aka, buni puli qancha? Puli 6000. 6000. Bank qilamizmi? Saqib beraveradi. Bozor qancha qildi aka? Bozor 5.5 tushib o'tib berasin 5.5 dan deyshapti. Bo'ldi aka, endi yopishgani yo'qda. Naqd pul 5 ga bitadimi? Bank mang qilib o'tiramiz, shunday nazarasiga boramiz. 5.5 ga o'tib beramiz. 6 dan jitcha. 6.5 ga boradi, 5.5 ga boradimi? Uni tepasiga yuramiz. Kelishamiz aka. Variant yo'li bormi? Variantga ham kelishaveramiz. 3000 puli borga variant qilib berasizmi? Qilib beramiz. Xo'p. Davrimiz beramiz. Yaxshi odam bo'lsa aka, o'zi o'tkazib olsak ham bo'laveradi. Xohlagan. Xo'p. Xohlagan dokumentimiz bitadi. Barterga yo'li bormi devoga? Bor. Bor. Bank variant yo'llari bor ekan, do'stlar. Barterga ham yo'lni qilib beramiz deyshdi. Ustiga tekshirib, notarisga bu sanaymiz. Telefon raqamingiz? 91lik. 665. 1001. Aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. 1 yil ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobili egalaridan o'ziga to'g'a. 2011. O'zingizning nomingizda. Bu bolam nomida. Ha, jiyaningiz nomida. Xo'p. 2011 ekan, yili 1-poyezdsa. Qancha yurdi bu? 240 ming. 10 ming yurdi yangi qo'yilgandan keyin balon aka. 240 ming yuribdi. Xo'p, lugimiz yo'q. Apshkalarimiz yaxshi holda, podyomlarimiz, bak upravleniyamiz, stoykamiz polga chiqib bo'lib qilingan, ko'vrik tashalmagan. Sizga qimmat chiqol taqilgan barimiz, mexanik avtomat sistemamiz, pulti ham turibdi. Tablo holati. Salonlarimiz yaxshi holda. Mashinamiz egalaridan ekan. Salonlari yaxshi holda turibdi. Xo'p. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 50 poyesi köp bulardı, 30 poyesi kiraz geliyor. 30 poyesi. Oldu arkası bütünü? Bütün. Yonlarda, maydaçıda? Bor. Çöpçe bor. Xop. Paralarımız prası, özellikle bir kameramız yok. Raman brand yapıştırıp bu iş. Xop. 100 tali temir metanımız, zapaskası onları türüptü. Zavatsko şumke, balon kürüş, namkiratı bor. Dostlar. Bu Farg'ona qaytani mashinasi. 6 arqdiki. Motor xadovida rasxati yo'q aka. Motor xadovida konkret. Konkret. Xijolat qilmaydi. Gaz quyib minsa bo'ldi. Xo'p, 1.8 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz. Hamma yo'g'i bor. Rastor reduktorimiz, kondensatorlari bor. Xo'p, motor yaxshi deyshyapti. Xo'p aka, buni puli qancha? 6.5 kami bor. 6.5 kami bor. Bozorimiz qancha qildi? 508. 508 ga bermadilar. Naqd pulga o'sha pulga beramizmi? Ha, u narsa edi. Endi kelishlayapti. Naqd pulga ishimiz bitadi. Aka, bir 4000-5000 pul bor, ana qolgani bank qilsa bo'laveradimi?
Bank hisobi bo'laveradi. Bank hisobi bo'laveradi. Variant yo'li bormi? Bir 5000 puli borga. Ha, 5000 puli borga bo'laveradi. Bo'laveradi. Yaqin qilsa 1-2 oyga qo'yib beraveramiz aka. Xo'p, davringiz qilamiz. Bankda ishimiz bitadigan bo'lyapti, barter yo'li bormi deb o'ylagan. Yo'q. Yo'q, faqat pulga ishimiz bitadi. Xo'p, telefon raqamimiz 90lik 582 3525. 3525 aka, bozoringiz bersin, katta rahmat.